Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, hurmatli obunachilar. Biz Samarqand viloyat Pazdarg'om tumani Juma mol bozoridan qo'ylarni narxlarini chiqarishni boshlaymiz. Qo'ylar narxlarini tanishtirib o'tamiz. Kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna tugmasini bosib qo'yingizlar. Поддержка uchun, kanal rivojlanishi uchun kommentariyada fikrlaringizni qoldirib, layklarni bosib, kanal rivojlanishi uchun поддержка qilib turingizlar. Bugun число miz 15 mart 2025 yil. Qo'ylarning narxlarini tushuntirib o'tamiz hozir. Necha puldan bo'lyapti, qanaqa bo'lyapti, hammasini bismillahir rohmanir rohim deb boshlaymiz. Aka, necha pul deyapsiz qo'ylarni? 3 milliondan qo'chqormi? Bunisi qo'chqor, bunisi urg'ochi. Bu qo'chqor, bu urg'och 3 milliondan. Bu necha? Ikkalasi 3 milliondanmi? Bozor necha qilyapti? Mana bu 2,5 so'rayapti, mana bu 23 so'rayapti. 23 ga 2,5 so'ralyapti mana. Videoda kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'rab qo'yamiz. Aka, necha pul qo'ylar? Bular 3,5dan so'rayapti. 3,5dan so'rayapti. Nima bola, qo'chqor bolasi, mana. Bu bo'g'oz 2,5 so'radi. Yana bolalar 3,5dan, ular bo'g'ozi 2,5 so'radi. So'radi, ha? Necha pul deyilyapti ekan o'zi? 3 million deyapmiz. Shunday. Bolalari qo'chqorcha ekan. 3 milliondan deyilyapti. 2,5dan so'ralyaptimi shunda? Mana bu bittasi 3 million 2,5, bular ikkovi 3,5 so'rayapti. Bola bola. 3,5 so'ralyapti. Bolachasi mana. Ikkovi ham qo'chqor. Ikkalasi ham qo'chqor deyapti. Aka, necha pul ekan qo'chqor? 4,5. 4,5. Bozor necha so'rayapti? 4 million 4 million 4 million 100 so'rayapti. 37-38 kilo go'shti bor. Agar sal ziyod chiqmasa. Necha pul ekan aka, ona bolami bu? Necha pul ekan ona bola? Buni 5 deyapmiz. 5 qo'chqorchami? Qo'chqorcha ekan, 5 deyilyapti. Bozor necha so'rayapti? 3dan ziyod qilibdi, 43 44. 43 44. 44 bo'lsa bor ekanda aka. 44 ga bormi yo'qmi? 44ga bermadim-da. Endi lekin bu bo'lsa qanday bo'ladi? Bilmayman, savdoda bu, bozorda bu. 44. Ozgina qolibdi-da. Ozginasi qolibdi mana. Bu nechinchi bolasi aka? Uchinchisi bu. Uchinchi bola ekan, ma'lumotlar uchun. Oppoq. Bu nima, qo'chqorchami bu, qo'zichasi nima? Sotildimi? Qaysi sotildi? Ona bola. Ona bola sotildi. Nechinchi bola bu? Ikkinchi bola. Ikkinchi bola. Necha pulga sotildi bu? 3 million 300 ga sotildi. 3 million 300 ga sotildi mana. Bular necha puldan ekan aka? 3 million. Qo'chqor. Bu qo'chqor 3 million. Buni bolasi mana bu qorami? Ha. U necha pul ekan ona bola? Kelishtirib beramiz. Necha pul deyapsiz qay? 4 million. 4 million deyilib kelishtirib beriladi. Qaysi kanal? Qo'chqorlar necha pul ekan aka? Qo'chqormi? Yana bolami? Bular ina bolami? Yana bola. O, ey, nechinchi bolasi bu? Bumi? Uchinchi. Bu uchinchi bolasi ekan. Bu onasi ekan mana. Bu onasi. Necha pul ekan? 7 deyapmiz, kam bor ekan. Ikkalasi 7. Zotdor qo'ylarga o'xshaydi. Zotdor qo'y. Arashanlarga o'xshaydi. Shunday. Bu yerda lekin o'zi asli qo'chqorlar hammasi, lekin juda ko'p ona bola aralashib qolibdi bugun bozorda. Ona bola aralashib. Ha, bugun aralashib qolibdi. Shuncha bozorga qo'chqorcha aka. Bozor necha qildi bozor? Bozor 6 qildi bermadi. Bozor 6 qildi berilmadi ona bolaga. Yaxshi. Necha pul deyapsizlar aka bu? 4 deyapmiz. Ona bola. Bu o'zi 4 mi? Qo'chqor bu. Buchi? Urg'ochi. Bu bozor necha qildi aka? 34 ga berilmadi. Bu qo'chqor ekan, bu urg'ochi ekan. Bu nechi pul aka? Bozor nechi qildi? 2 million. 2 millionga berilmadi. Nechi pul ekan bu? Qo'ylarmi, qo'chqormi bu yer? Nechta qo'y, nechta qo'chqor ekan? Bari qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Nechi puldan? Kelishtiramiz. Narxlarni aytingizlar aka. Narxlar 3,5 dan 3 ming narxi bo'lyapti. 3, 3,5. Bu qaysi kanal bu? Sirojiddin o'z kanali. O'tkir o'z bo'lma, o'tkir o'z. Chata ko'rinmadi bugun. Bugun ko'ringan yo'q, endi kelamiz. Bozor nechidan qilyapti aka? Bozor har xil qilib yuribdi. 3 million. Qaysi ertaga bo'lsa, yertalar. 3 million deganlar 2,5 milliondan 3,5 deganlar 3 milliondan so'ralyapti. Bitta chiqaman. Ha, uydagilarga momaga salom. Men ko'ryapti. Bozor nima so'radi? O'xshatib deb sotyapman o'xshatib. Rossiyalarga salom, Rossiyalarga. Mana. Bobo Xojonaga salom aytyapti mana. Mashinani videoni ko'rib turamiz YouTube'da. Ha. Ha, shu bugun Xojona ikkalangiz o'tirib, uyda ko'rasizlar endi bu videoni. Bugun chiqaman. Ya buni 1-2 kundan keyin chiqaraman qo'ydikini. Shu obuna bo'lib qo'ying, boradi sizga tinq etib. 3200. Ha, bo'lib qo'ying obuna. Obuna bosib qo'ysangiz borib turadi. Mol bozor berdim. Mana bu yerda hamma men olaman. Ha. Men olaman. Ha. Aka nechi puldan ekan bular? 2,5. Qo'chqorchami hammasi? Hammasi qo'chqorcha 2,5 dan deyilyapti. Bozor nechi qilyapti? Bozor har xil qilib. Bozor har xil qilyapti ekan mana. Bunisi 4 million. Bunisi 4 million qo'chqor. Nechi qildi mana shuni aka bozor? 32, 3. 32 ga berilmagan. Nechi pul beradi? Nechi pul beradi? Oh, nafas olib bo'lmaydi. Shunchalar odam ham yana ko'p. Qo'chqorlar, qo'ylar ko'p. Mana changi tutab ketgan hammasi. Ko'rinayotgan bo'lsa. Mana. Shunchalar qo'y ham ko'p, qo'y ko'p. Bu ona bolalarmi? Yo'q, yo sog'ir qo'zilar. Sog'ir qo'zilar nechi puldan bular? Sog'ir qo'zilar bizlar 1 million 200 dan deyapmiz, oluvchilar 6, 7, 8 so'rayapti. Yaniki. Bularchi, bu nima? Bu bo'g'iz. U nechi pul? Qo'zi bu, bo'g'iz qo'zi. Birinchi bolaga bo'g'iz. Endi birinchi bolaga bo'g'iz. Aha. Bizlar 2,5 deyapmiz, olarman 18, 19 deb puli yo'q deydi. Puli yo'q deydi, puli yo'q. Nasiya beradi deydi. Hozir kreditga bermaysiz, kredit demadingizmi tog'a? Ha, yaxshi. Nasiya savdo ko'payib chiqib ketdi-ku hamma joyda. Men pul berilmasmasa sizlar. Nasiya savdo ham bosib berish kerak. Aka nechi pul ekan qo'chqorlar? Kelixon aka. Nechi puldan deyapsiz? 6 dan 5 dan olmayapti. 6 dan deyilyapti, 5 dan olinmayapti mana. Mana dangal odamlar bor ekan, to'g'risini aytadigan, ey. Sirojiddin o'z kanali. Sirojiddin o'z. Parcha qaradi. Mahmudov. Shunday. 20 domla bilmayman mana. Mana. Qo'chqorlar 5 so'rayaptimi buni? 5 milliondan so'rab so'ramay turibdi. Ha, 5 milliondan so'rab so'ramay ham turibdi deyapti. Chunki ko'p. Nechidan bo'lsa beramiz tog'a bular? 5,5 dan. 5,5 dan bo'lsa beramiz. 3 oyga 15,5 15,5 bersam ben. 3 oyga 15,5 bersam ku. Короче 5 million 150 dan tushyapti-da. Ha, u gigant qo'chqorcha ekanmi? Nechi pul ekan aka qo'chqor? 6 million. Bozor nechi qilyapti? 5 million 300 ga bermadingiz. Katta. Qo'chqor katta ekan nega? Aka qaysi savdo bo'lyapti? Qaysi savdo bo'lyapti aka? Berayotgan bo'lsangiz, mayli bering. Nima bo'ldi oxiri? Ha. Qaysi sotildi aka? Necha pulga? 43. Ha, 4 million 300 ga ketdi mana shu qo'chqor. Mana. Bular nechi puldan ekan? Nechdan? Bular 43dan bo'lsa beriladi-da. Shundaymi? Mana bular ham narx 43 bo'lsa beriladi. 43 dan kami yo'q lekin. Mana egalarni ham olib qo'y. Charchamayapsanmi? Yaxshimi? Sog'lik. Ha, yaxshi. Aka nechi pul ekan bu qo'chqorlar? Qaysisi nechi pul bo'ldi aka? Nechi pulga ketdi bu? Bizlar videoga tushirmang. Nechi pulga? 3 million 300 ga ketdi mana shu, ha? 3 million 300 ga ketdi mana shu qo'chqorcha. Shu bir xil ekan bular hammasi, ha? 3 million 300 dan bo'lsa ketadi. Faqat mana shu sal katta ekan oq. Oqni nechi pul deyapsiz? Oq 4 millionga berilmadi. 4 millionga berilmadi. Ha, mana shu yerda mana shunday qo'chqorlar bor ekan. Nechi puldan aka bular narxlari? 4 milliondan kam bor. 4 milliondan? Saylab oladi 4 milliondan. Chetib olamiz, tanlab olamiz. Qo'ylar qimmat, cheta. Semiz qo'y qimmat. Mana oq boshli nima deyapsiz? Ha? Semiz. Nima bo'lyapti? Ha, qanday? Qanday? 32 dan qilyapti bir joyda hammasini, ha? 32 dan yo'qmi? Qancha qo'shsa bo'ladi aka? 3,5 dan joyida bo'lsa olaversin. Telefon nomeri ayting aka. 94lik 94lik 922 42 07. 922 42 07. Ha. Bu qo'ylardan ko'p deyapti akalar, aloqa chiqaverasizlar. 3,5 deyapti, 3,5 yana bir narsa o'zi beradi baribir. Aka nechi puldan ekan bu quzichalar? Ko'p emasmi u? 2 milliondan bir qator turishadi mana. Siz ayting nechta bo'ladi? Nechi puldan berasiz? Nechi puldan bo'lsa berasiz? 16 dan 17 dan. 16 17 dan qilyapti, ha? 2 milliondan deyilyapti ekan. Aka bo'ladigan qilib aytingdan keyin telefon nomeringizni ayting. Telefon yo'q bizga. Aloqaga chiqib olib ketadi aka. Aloqaga chiqib. Akaning telefoni yo'q ekan. Kerak emas, azizlar. Kerak emas. Yo'q. Nechi puldan aka, nechi puldan? Aytdir Mahmud. Mahmudni videoing bo'lgan shuni. Yo'q. Yo'q, ayt. 15 dan mana 18. 15 dan 18. Bo'ladi ayting-da, bunday yana o'qib. Shu bir prosta bu narx qo'yib qo'ygan keragi yo'q. Mana sotiladigan narxni aytinglar. Qirg'achi 15 dan 18. Kelishtirib 15 dan nomerni aytadi, kelishtirib beradi. Telefon qilib 15 dan 18 dan. Kelishtirib beradi, to'g'rimi? Nechilik? 99. 99 119 99 119 20 20 06. Ana shu akaga Mahmudjon ismi. Har yerda bu. Kelishtirib beringlar, xalq bir qilsin bu. Qimmatlashmasin mollar. 3 ham urg'ochi ekan. 1,5 million bo'lsa, baraka. 3 oyga 4,5 millionga baraka deyapti mana. Mahmud o'zini olib qo'ying narxini. Mana. Sal uyalchang, bermay berib qo'ya. 1 million. Aka nechi puldan deyapsiz mana? 13 dan aytdim. 13 dan. Ikkovi. Mana shu ikkalasi 13 dan berilmayaptimi? Qancha kam? Qancha kam? Ikkovimizning o'rtamizda 100 ming so'm farq bor. Shu 100 ni o'rtasidan bo'lingizlar. Aka nima dedingiz? Ya o'zi lekin narxini aytdim. Ikkovimiz 100 ming farq bor. O'rtasidan bo'lib 50 kishidan chiqarib beringizlar, toshli keladi aka mana. 50 ming so'm o'ynayapsiz. 50 ming so'm aka. Mana shu ikkalasi. Qo'chqorchami, urg'ochimi? Urg'ochi. To'rt oy urg'ochi ekan. Aka barakasini bersin, berib bering. Barakasini bersin. Nima bo'lsa? 10 ketdi mana. Mana. Mana baraka ketdi mana akaga. Mana. Ha, savdo bitmayotgan bo'lsa chaqirsalar savdoni ham bitkazib yuboramiz. Aka, necha puldan ekan bular? Mana oldingizga. Ha, buni olibmiz. Endi aylanib kelib qoldik o'sha yerga. Necha pul ekan aka qo'zichalar? Qo'zichalarmi? 18 dan kam. 18 dan qo'chqor urg'ochi. Bir erkak, bir urg'ochi egiz ekan, 18 dan kami bor deyapti. Bozor necha so'rayapti? 26,5 so'rayapti. 26,5 so'ralyapti. Qancha so'ralyapti aka? 26 so'ralyapti aka. Ikkovgami? 26,5. 26,5 ga chiqdimi? Siz necha deyapsiz aka? Men hali aytganman. Ozgina qolibdi, ha? Shu 50 ga qolibdi aka. 50 ga qolibdi. Bu ham pishadi hozir savdosi. Aka, unday qilmang. Endi aka, necha pul ekan bu? 4,5 deyapmiz. 4,5 qo'chqormi? Yo'q. Urg'ochimi? Urg'ochimi bu? O, bir qo'chqordan ziyod ekan, lekin. Nechta tuqqan bu? 3 tuqqan ekan bu. Bir qo'chqordan ziyod ekan. Bog'ilganmi aka bu? Bir tomon tashlab qolibdi, lekin quyrug'i. Bozor necha qildi? 4 so'rayapti. 4 ga yo'qmi? 4 ga yo'q deyapti. Nomerni yozib beradi. Necha puldan deyapsizlar aka bu? Ya ikkinchi hafta ko'rinmang, bugun 5 million 200 ming. To'rtta. Mana shu uchalasi 5 million 200 ga savdo bo'lyapti. Yo'qmi 5 million 200 ga? Yo'q. Nima, menga qarang. 6 million bo'lsa, 6 million deyman. Bir xarajatga yordam ko'rsataman. Hozir yerda Aka, necha puldan deyapsiz bularni? Hammasi qo'ymi, urg'ochi? Bitta bu qo'chqor, ha? Necha pul ekan mana shu qo'chqor? 4,5 qo'chqor. Qolganlari-chi? Qolganlari hammasi har xil. Necha puldan necha pulgacha? 3,5. 28 3dan deyapti. 3dan. Ha, bular 28. Bular 28 dan. Bozor nechadan qilyapti? 4dan, 2, 2 dan boshlab 4 gacha-da. U hammasi tug'maganmi hali qo'zimi? Yo'q, tuqqanlari ham bor. Tuqqanlari ham bor orasida. Qo'y juda ham ko'p. Ya bugun to'g'risi mol ham qo'y ham juda ko'p tushgan. Endi bu yoq oldi bahor. Hamma sotishga olib chiqqan. Aka, necha puldan necha pulgacha ekan bular? Nimalar ekan? Nechtasi qo'chqor? Qo'chqorlar 5 milliondan deyapti. Hammasi qo'chqor. Mana shu to'rtalasi qo'chqor 5 milliondan. Bozor nechadan qildi? 4 milliondan. 4 milliondan qildi, yo'q ekan. Bular necha tuqqan bular aka? Bitta ikkitadan tuqqan, ha? Nech bular necha pul ekan? 4 milliondan. 4 milliondan. Bozor necha qildi? 3 million, 3,5 million. 3 million, 3,5 milliondan qilinyapti mana shular. Bular qo'y, urg'ochi bular. Mana shu yergacha. Bular qo'chqorlar. Ana. Oho. Chiroyli qilib qizab qo'yibdi mana. 4 milliondan berilmagan. Mana boyagi gapimning isboti qo'y ko'pligi deganim. Mana shunday qoziq qoqib meni boylab qo'yibdi. O'tgan haftalar bunaqa buncha ko'p emasdi qo'y. Bugun juda ham ko'p. Najva egalari ham bilmayman qayerda. Tog'a, sizdami qo'ylar? Hech kim bilmaydi kimdanligini, mana juda ko'p lekin. Qo'zini olamiz, necha pul ekan aka bu? 2 deyapman. 2 million. Qo'chqorchami? Urg'ochi aka. Urg'ochi. Bozor necha qilyapti? Bozor 16 qilyapti. Bozor 16 qilyapti. Necha bo'lsa berasiz aka? Bo'ladigan aytingda buni. Bo'lar 15. Bo'lar 15. Endi erta bozor 16 qiluvdi ertalab, to'g'rimi? Ha, ertalab 16 qilgan, berilmagan, endi hozir 15 bo'lsa ham beramiz deyapti. Necha pul ekan bu ona? Ha, Sirojning o'z kanaliga kirasiz aka. Nechi pul ekan ona bola? 4,5 kam bo'lyapti. 4,5. Nechinchi bolasi? 3-chi bolasi aka. Urg'ochimi? Urg'ochi ekan, 3-chi bolasi ekan mana. Nechi bo'lsa berasizlar buni? Bilmasam aka, bozor qarab so'ravering. Ya bir bo'ladigan qilib ayting lan. 4 ta. 4 bo'lsa berasiz. 4 ta yana birini o'ta ekansizlar-da. So'raverasiz-da. Endi butun Rossiyada, Yevropada hamma ko'rib turibdi-da, YouTube'da. Ha. Shuni narxni bilish kerak. Rahmat. Aka, nechi pul ekan ona bola? Nechi pul deyapsiz? 42. 42 nechinchi bola? 4-chi. 4-chi bola. 42 million deyapti. Bozor nechi qilyapti? 36. 36 qilibdi bozor. Ha, mitmoman dedi men. Ey! Nechi pulga ketdi bu? Sizdan bo'ldi 23. 23. Bo'g'ozmi? Ha, bilmaymiz. Ma'lum yo noma'lum, da? Men tuvaman dedi, ma'qul. Tug'masa men tuvaman dedim aka. Ha, 23 million. 2 million 300. Bo'ldimi? Aka, bu yolg'iz qo'ylar nechi pul ekan? Mana 3 dan deyapti. 3 dan. Bo'g'oz emas, ha? Bo'g'oz qochgan. Nechta tuqqan bular? 3 ta 4 ta tuqqan. 3 ta 4 ta tuqqan qo'ylar. Bozor necha so'rayapti? Bozor 2 mana 5 million 200 qilyapti. 5 million 200 qilyapti ekan ikkalasi. 2 million nima? Aka, qaysi savdo bo'lyapti? 4 ta bir joyda. Nechi pul deyapsiz? 33 dan yo'q. 33 ta yo'q. 4 tadan 4 ta bolasi bor. Urg'ochi. Hammasi urg'ochi. Nechinchi bola ekan? Nechinchi bola bu? Nechinchi bola bular? Ikkinchi bola. Ikkinchi bolalar. Kelishtirib. Siz necha deyapsiz, tog'a? 4 tanmi? Har birimi? Oho. Bir kunga pul ishlayman bir. Sal kelishtirib beringizlar, kelishtirib beringizlar. 3 million 300 dan qilyapti, bermayapti mana. Mana bolachalar. Hammasi urg'ochi deyapti. O'zini ham og'in holatga sotayotgan. Yaxshi, yaxshilab. Kelishtirib bering, tog'a. Aka, Birani nima qo'shing aka beradi. Qo'shing. Ozgina qo'shing. Ozgina qoldi aka. Aka bering. Bitadi, bitadi aka. Aka. Hammasi ikkinchi bola ekan. Nechi pul ekan takalar? Taka deyiladimi bu? Echki deyiladi. Echki nechi pul ekan bu? 1 million 600 ona bola. Nechinchi bola bunda? Ikkinchi bola, ha? Bozor nechi qilyapti aka? 14. 14. Bunisi-chi aka? Bunisi 14 deyapti. Bozor nechi qildi? Nechinchi bola? Birinchi bola. Bozor so'ramabdi, hali 14 deyilyapti. Aka, nechiga savdo bo'lyapti bu? 16 so'rayapti. 16 so'rayapti. 16? Ha, sho't turishdami? Birdan ovaravering. Sho't turish 16. 16 bo'lyapti. Mana ina bala aka. Ha, siz aytyapsiz 16 deb. Siz nechi deyapsiz? 18 bering deyapti. Ye, o'zi 16 bilan 18 o'rtasida qolmabdi-ku aka. Ina bala 1 million bo'lyapti aka 6. 600 ga bermang. Siz 100 qolganmi, 50 qolganmi orasida? Ertak bordi. Ozgina bor aka lekin. Ozgina qo'shib bersangiz beraveradi. Turibdi bu savdosi. Baraka topasan jo'ra bir. Aka, toza ekan lekin. Toza molda, qayerda? Buni nechi pul deyapsiz aka? Mana biraz 1 million deyapti. 600 1 million. Buni men echkimi, takami? Taka, ha? Aka, bular sotildimi? Sotildimi aka? Sotiladi, Surxondaryo. Nechi puldan deyapsiz bular? 500 2 milliondan qaytardim. Surxondaryo mollar, Boysunli mollar. Donasini 2 milliondan qaytardingiz. Qo'chqor hammasi. Hammasi qo'chqormi? Ha. Telefon nomeri ayting aka. 91lik. 91lik 524. 524 74 74 46. Ko'r nechta desa bor. Nechta desa bor ekan. Dastavkasi ham bor ekan. Shuning bilan qo'y bozorimizni ham yakunlaymiz. Qo'y tomoqlar ham bitib qoldi, gapiraverib, baqiraverib. Hammalaringizga sog'lik, salomatlik tilayman. Kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Hammalaringiz ishlaringizga omad. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.